I felt that o'zimni tashqi dunyodan uzilib qolgandek his qildim. Faqat Roma bo'lganim uchun. Roma. Yevropaning Roma lo'lalari ko'p kamsitishlarga uchraydi. Bulgariyadagi mana bu jamoa COVID-19 davrida yana qiynalgan. Bizda suv bo'lmaydi odatda. Elektr yo'q, yo'llar yo'q. Faqat balchiq va axlat bor. Dirt and mud. Muammolarimiz haqida gapirsak, bizni ularni ko'pirtirib ko'rsatishda ayblashadi. Lekin aslida ham junglida yashaymiz. Virus tufayli o'zimizni ozoda tutishimiz kerak. Lekin butun mavzi loy va axlatga to'la bo'lsa, qanday ozoda bo'laylik? Bunday dahshatli sharoitda it ham yashay olmaydi. Oqinda quvurlar ishlamaydi. Odamlarda hojatxona ham yo'q. Hojatxona chiqindisini odamlar ko'chaga uloqtiryapti. Bu yerda hech kimda barqaror ish yo'q. Bir kunlik noniga pul topishga harakat qilishadi, xolos. Ba'zilar ularni hatto COVID-19 ni keltirib chiqarishda ayblaydi. Davlat bizni fuqaro deb qabul qilmayapti. Is not considering us like citizens. Davlat bizga onadek bo'lishi kerak menimcha. Biz haqimizda qayg'urib, qiyin kunimizda yordam qilishi kerak. Should think about us, should help us. Bunday bo'lmayapti. And it's not happening.